Hammaga salom, bolalar. Bugun bizda Unwanted Boysga qarshi Rubin. Mana брат larimiz bilan bugun challenge bo'ladi. Umar Ali, Rustam aka taklifimizni qabul qilishdi от души. 3 xil challenge bo'ladi. Penalti, штрафной и 1ga 1. Bolalar, bu boshqa уровень RPL komandasiga qarshi O'zbekiston komandasi. Rustam aka, o'zi kuzatib turasizmi bizni? Sizlarga o'zi подписан eman Instagramda. Конечно, kuzataman shuncha. O'zimizga ham qiziq bo'ldi. Nima bo'lardi? Umar Ali. Albatta kuzatamiz sizlarni. Xudo xohlasa yaxshi kontent bo'ladi. Bo'ldi. Kuzatishda davom etinglar. O'sha darajaga ham yetib keldik. Ya'ni RPL o'yinchilariga qarshi challenge. Birinchi задание bo'ldi, bizda penalti, har bitta bola ikkitadan tepadi. Juda ajoyib, bunaqa hali ko'rmaganman. Kelam. Давай. Chiqmasin. Voy! Ne challengelarda o'ynab turmaysan o'zimizda? Yo, bu challenge bilan bu yoqda farqi bor. Buni qarab. Gilamda. Challenge. Bu yoqda просто уверенно otanaman. Hech narsa o'ylamasdan, iloji boricha yumshoq tushib, unaqa narsa yo'q. Birinchi удар Rustam aka. Oy oy oy, без шанс bu, maxa bo'ldi. Давай, bu ishdan uraman. Mana. Oy oy oy, хорош, хорош. Aytaman, oy, uraman u. Maxa u, вратарь emas. Chiqib, ochkini olib chiqmadi Leonardo. Tayyormisiz? Хорош! Nima qilyapsan, e? Nima bo'ldi endi? Maxa поле, mana поле yordam bermayapti-ku. Повтор da qo'ygan oyog'im ketib qoldi просто. Gap поле da emas, gap o'zingda. Beshinchi точка ga ko'tirding-ku. Tayyormisan? Voy, бля, Farruh, ko'ryapsiz u komandani. Bolalar просто boyagi реально butun yo'li чисто oyog'im ketib qoldi. Просто uni ham Ha, endi butsi bor o'sha. Rustam aka ikkinchi удар. Eshitdi. Oy oy oy, oy oy oy. Вратарь bormi ворота da? Kutarganda oxirigacha otilmayapti. Sen yo'q. Mahalladagi challengelar emas, брат, TTZdagi. Ikkitadan ikkita mana ko'rasizlar. Maxa ворота da. Давай. Хорош, хорош, хорош. Oy oy oy. Voy, Skrinshot qolsam ham qarab turib. Do'stim, bu yoqda senga MD tepmayapti. Endi реально просто zapga yetishmayapti. Do'stim, bu yoqda qara, to'ssang bahona yo'q. To'smasang Yo'q, man bunday olishni demadim. Hozir bizda penalti tugadi, endi штрафной challenge. Aka, 4-2 счёт. Uramiz. Yetamizmi yo'qmi? E, yetib olamiz. Давай. 1ga 1 uramiz. Yetib olish uchun ani olib chiqish kerak-da hali aka. Oy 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 oy. Зря приехал. Maxa yaxshi tursang olib qolmaydi seni. Atetsam olaveradi, boshqa odam tepsa olmaydi. Urish kerak. E, брат, nima bu удар? Oyoq ketib qoldi, boru. Voy voy. Voy. Bitta chapga ko'r aka, chapga, давай. Чётко qilib. Давай. Voy! Ya bu слабый да, удар. E, Yo'q, bu aka yugurmaydigan вратарь da. Yugurib yetib olyapti-ku, otilmasdan. Aka, birinchi seriya 0 o'tdilarmi? Bizanikilar yutadimi hozir bugun? Bilmayman aka. Maxa yana to'shatganmi? Ay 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 ay. Брат, iltimos uringlar. 4-2. Ursam 4-3. Voy oy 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 oy. Tayyormisiz, Maha? Voy! Bo'ldi. Mahaga, maha kitob yopildi, bo'ldi. Otilsam ham shans qiyin edi. Kam edi. Radik, nima sizlar unaqa tepmaysizlar, брат? Agar bunaqa tepgan inson ham shu yerda yurardi. Штрафной tugatdik. Endi 1ga 1. Qani ko'ramiz. Hop. Ketdi. Voy. Eng kuchli qaysi o'yinchiga qarshi o'ynagansan sen популярный? Suares, Cavani, Suares, Cavani? Yana Pulisic o'ynaganmiz. Сразу без пас. Ой-ой-ой, аккуратно! Ой, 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 ой. Agar ko'p. Mana endi mana shu нормальный уровень. А то massivda anu nima desam bo'ladi, jahon, Там Фара. Fara. Bo'ldi, bo'ldi. Rajik, брат, massivda aldiysan. Ha, shunaqa massivda jahonlarni aldiyman. Lekin hozir bo'ldi. Uni bilmaydi-yu. Voy, bila, boray. Ну, до конца o'ynab qo'yaveramiz. Ay ay ay. Oy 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 oy. Bu gol. Qarang, bu gol. Bravo, bravo. Sekin tepaman. Oy oy oy. Аккуратно, Фара. Voy! Ne? Shtangani sindirib qo'ydi, брат, boru. Уже ikkinchisi shtanga. Oxirgi vaqt. Urish kerak, harakat qilish kerak. Ye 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 ye. Ye ye. Voy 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 voy. Nima qilyapsan? Voy! Брат, скоростной berami deyman. Yo 5-3 yo 6-3 da. Ay ay ay. Voy! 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 Хорош! Nuqta. Radik, nima qilib dumalab yuribsan? Брат, сороконожка. Bu yerda yomg'ir bo'lgan, по-моему. Unwanted Boysda yangi вратарь kerak. Bolalar, yozinglar kommentariyga yaxshilar. Maha, nima deysan, Maha? Voy, nima turibsan, chiq, дурак. А так сороконожка da bu идеальный bo'ladi. San nima bahonachisan? Mana bolalar, video ham tugadi. Qisqa, такой интересный rolik bo'ldi. Общий счет 6-3. Ya Toshkentga kelasizlarmi? Xohlasa, endi qachonligini bilmayman. Taklif qilsanglar boramiz. Стоп, стоп. Bo'ldi. Agar shu videoda 30 mingta layk yig'sak, bularni vaqtiga qarab Toshkentda revansh, kattaroq anaqa nima deydi, kameralar bilan, mikrofonlar bilan чётко qilib revansh olamiz. 30 mingta layk, keyingi videoda ko'rishguncha.